Bir yilda atigi 2 marotaba bo'lib o'tadigan onlayn kurslarimning ikkinchi bosqichiga qabul ochiq deb e'lon qilaman. Ushbu kursimda siz домашний, mazali va betakrorligi bilan ajralib turadigan tort va desertlarimni onlayn formatda o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Меренговый tort, Павлова deserti, негр torti, шоколадно-вишневый творожник, klassik malina bezeli творожник, choco cherry torti va mening yangi talqindagi maxsus saryog'li somsam retseptini ham sizlar bilan bo'lishib o'taman kursimizda. Bafurja qolgan batafsil ma'lumotlarni описание ga yozib qoldirdim. Shoshilinglar. Qabul kunlari va joylar soni chegaralangan. Bu kursimiz yana takroran shu bilan oktyabr oyida bo'ladi. Hammanglarni kurslarimda kutib qolaman.